Do'stlar, ushbu suratdagi kim? Eng birinchi to'g'ri javobni kommentda yozgan 3 obunachimizni keyingi videoni boshida ko'rsatamiz. Bu esa oldingi videodagi ko'rsatgan suratimizga to'g'ri javob bergan 3 inson. Mana maktab qizlariga ota-ona tarbiya borasida e'tibor bermasa, qanday ahvolga kelib qoladi? Ushbu film tarbiya muhimligini yaqqol misoli. Chunki balog'atga yetayotgan o'tish davridagi qizga onasi e'tibor bermadi va erkin qolgan qizaloq o'z xirsi yo'lida har xil kekslarni tatib ko'rdi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharh kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Melissa, ixtirosli kundalik deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi Mosbet. Birinchi kommentariyadagi kirish yo'li orqali o'tib, registratsiya vaqtida kinolar so'zini promo kod joyiga yozing va 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Film boshida yosh Melissa ismli qiz erta tongda uyqudan ko'zini ochib, o'z ixtiroslarini boshqara olmaydi. Shunda uning onasi Daya ismli ayol qizini o'rnidan turib maktabga ketish uchun tayyorgarlik ko'rish kerakligini aytadi. Ularning oilasida yana Melissa'ning buvisi Elvira ismli ayol ham yashardi. Bugun Melissa'ning kayfiyati a'lo edi, chunki uni o'z yoqtirgan yigit uchrashuvga chaqirgandi. Bu yigitning ismi Daniel bo'lib, u maktabdagi eng taniqli boy va kelishgan yigit edi. Melissa dugonasi Manuela bilan birgalikda Daniel tashkil qilgan bazimga keladi. Melissa bazimda basseyn yoniga kelib o'tirganida, bazimdagi yigitlardan biri uni suvga itarib yuboradi. Melissa suzishni bilmas edi, shu sabab uni Daniel suvdan qutqarib oladi. Shu sabab Daniel Melissa'ni uyining orqa tarafiga olib o'tadi. Bu yerda dengiz manzarasi ko'rinib turardi. Shunda Daniel qizga biroz iliq gaplar aytib, unga tegina boshlaydi va qizni ixtirosini qo'zg'ab, bir-birlaridan bo'sa olishadi. Daniel qizni enkaytirib, uyatli joyini qizni og'ziga so'zga qilib qo'yadi. Shundan keyin Daniel bazimga qarab yo'l oladi. Melissa esa dengizga tikilgancha o'ylanib qoladi. O'sha kundagi voqeadan bir necha oy o'tdi. Daniel hatto Melissaga qo'ng'iroq ham qilmagandi. Qiz hali ham Danielni telbalarcha sevar edi. Qiz har bir hayotida bo'lgan voqealarni o'z kundaligiga yozib borardi. Maktab boshlanib, Melissa sport zalga kirganida Danielni ko'radi. U yigitning e'tiborini tortishga harakat qiladi, lekin yigit unga zarracha ham e'tibor bermasdi. Melissa va dugonasi Danielni orqasidan klubga kelishadi. Shunda Daniel qizni tanib, o'z do'stlari bilan tanishtiradi. Ertasi kuni Daniel qizni o'z uyiga olib keladi va qizga teginib, uni ustidagi kiyimlarini yechib tashlaydi va qizni nomusidan o'sha yerda mahrum qiladi. Mana oradan yana bir necha kun o'tdi. Daniel yana qizdan foydalanib, uni tashlab ketgandi. Qiz bundan azoblanadi va yangi hayotni boshlashga qaror qiladi. Ertasi kuni u dugonasi bilan uchrashib, nonushta qilish uchun o'tirishadi. O'sha onda ularning yonida o'tirgan odam Melissaga qaraydi. Melissa esa unga ixtirosli nigohlari bilan qaray boshlaydi. Odam ularning yoniga kelib o'tirganida, qizlar ketib yuborishadi. O'sha kuni tunda Daniel Melissaga qo'ng'iroq qilib, "Senga ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydim. Yonimga kelasanmi?" deb aytadi. Qiz unga rozilik berib, darhol uyiga yetib keladi. Ular bir-biridan yana ixtirosli bo'salar olishadi va kiyimlarni yechib, endi sho'xlik qilishni boshlamoqchi bo'lishganida, Danielni do'sti kelib Melissaga teginishni boshlaydi. Melissaning ko'zlari ixtiros sabab yumuq edi. U ko'zlarini ochganida, qarshisida begona yigit turardi. Qiz bu narsadan jahl qilib ketmoqchi bo'ladi, lekin Danielni jahlini chiqarish uchun orqasiga qaytadi va uning do'stidan ixtirosli bo'sa oladi va ularni har ikkisi bilan anjuman yaqiladi. Ertasi kuni Melissa maktabda bo'lgan voqeani kundaligiga yozib qo'yadi. Melissa maktabdan chiqib muzeyga boradi va u yerda notanish yigit bilan yana bir bor sho'xlik qilib qo'yadi. U maktabdan qaytganida uning dugonalari kundaligini ochib, uni hayotidagi barcha sharmandali voqealarni o'qib o'tirishgandi. Melissa buni barchasiga Manuelni ayiblab, u bilan o'z do'stligini uzadi va do'konga kirib, chiroyli libosga tikilgancha yig'lab o'tiradi.
Ertasi kuni maktabda Melisani chindildan sevadigan Marko ismli yigit yoniga kelib, gapirmoqchi bo'ladi. Lekin o'sha onda qizga Daniel qo'ng'iroq qiladi. Melisa Daniel aytgan joyga yetib keladi. Uni u yerda Orlando kutib oladi. Bu yigit o'sha Daniel bilan birgalikda Melisani rasa o'rtaga olganlardan biri edi. Bo'yinbog' bog'lab, "Senga sovg'amiz bor" deb aytadi va uni fotbaliga olib tushadi. U yerda uni 6 yigit o'rtalariga olib anjuman yig'ilishadi. Ertasi kuni Melisa maktabga kelganida bo'lib o'tgan voqeani maktabning barcha o'quvchilari bilib bo'lgandi va hatto Melisani haqoratlab, uyatsiz rasmlarni har tarafga tizib tashlashgandi. Bundan siqilgan Melisa saytda o'z kabinetini ochadi va notanish odam bilan tanishib, u bilan otelda ko'rishib olishga kelishadi va Melisa kelishgan otelga keladi. Bu vaqtda Melisani buvisini mazasi qochib qoladi. Uni onasi buni Melisaga aytaman deb xonasiga kiradi va qizini kundaligini ko'rib, o'zi bilan olib ketadi. Ayol kundalikni kasalxonada o'qib o'tiradi va qizi bilan bo'lgan barcha uyatli voqealarni bilib oladi. O'sha vaqtda doktor kelib, uni oyasi o'lgan ekanligini aytadi va shu sabab ayol yig'lay boshlaydi. Bu vaqtda Melisa otelda notanish odam bilan uchrashadi. Melisa xuddi behayo ayollardek kiyinib olgandi. Ular birgalikda bu ishni intim holatda qilmoqchi bo'lishadi va bir-birlarini ixtirosini uyg'otadigan kaltaklar bilan urishadi. Faqat erkak Melisani qattiqroq urib yuboradi. Bundan jahli chiqqan qiz oteldan ketib yuboradi. Har yeri ko'kargan Melisa xonasiga kirganida uning onasi qizini kutib o'tirgandi. Ayol qiziga buvasi o'ylab qolganligi haqida aytadi. Buni eshitgan Melisa darhol yig'lashni boshlaydi. O'sha onda ayol qiziga kundaligini ko'rsatib, nimalar bilan shug'ullanayotganligini aytib urishadi. Ayol qizidan senga yaxshi tarbiya bera olmaganligim uchun meni kechir deb kechirim so'raydi. Qizi esa boshqa bunday jirkanch ishlarni qilmaslikka va'da beradi. Erta tongda Melisa dugonasi Manuelning yoniga kelib, u bilan yarashib oladi va ular birgalikda maktabga qarab yo'l olishadi. Maktabda Melisani chindildan sevadigan Marko qizga o'z qalbidagi sevgisini ochadi. Biroz vaqt o'tib Daniel Melisani yoniga kelib, uyida ba'zan bo'layotganligi haqida aytadi. Lekin Melisa unga e'tibor bermay ketib yuboradi. Melisa onasi bilan birgalikda buvisini qabrini ko'rish uchun kelishadi. Ular xursand bo'lib bir-birlarini quchoqlashadi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi.